Ланой necha oylik, aka, bu? 8 oylik. Вес chi? 4 kiloga yetib qoldi. 4 kilo ekan. Pulini qancha deyapsiz? 100 dollar. Telefon nomerlari necha? 50 077 30 34. Hozir. 50 077 30 34 ekan. O'roza qilishaylik. Ha, bozoringizni 5 so'm. Cho'jami, aka, bu? Cho'jami? Ha, cho'ja. Qaysi oy ekan? Bilmayman, aka, man ham olganman. Zot qanaqa? Zo'tini bilmayman, aka. Вес chi? Ha? Вес a. Вес ini bilmayman, aka. Pulini bilasiz, puli qancha? Puli. Puli qancha, Ilhomjon aka? Ha? Puli. 1 million debdi. So'rashdimi? Yo'q, endi so'rayman. 1 million ekan bu. Telefon ishlatmayman, behizr. Telefon nomeri yo'q ekan. A, bozoringizni 5 so'm. Qaysi oy bu? May. May 2. Вес chi? 3 kilo 800. Ha? 3 kilo 800. 3 kilo 800. Zot qanaqa? Zotini bilmas ekanlar. Pulini qancha deyapsiz? 800 ming. 800 ming. Telefon nomerlari necha? Ha? 88. 88lik. 050 11 78. 050 11 78. Bozoringiz bersin. Qaysi oy ekan? Ha? Aprellik ekan. Zot qanaqa? Ha? Vyetnam, Vyetnam. Vyetnam aka. Вес chi, hoji aka? 4 kilo 200. 4 kilo 200. Pulini qancha deyapsiz? 1 million. 1 million ekanmi bu? Makiyoncha? Makiyon 300 ming. Tulami? Ikki tulam. Bir tula ekan ekan. 300 ming ekan. Zot qanaqa endi buni? Teris. Teris. Telefon nomerlari necha, hoji aka? Hosijon tushunishini sizni ko'rib so'rashmaysiz. Telefon nomeri yo'q ekan. Bozoringizni 5 so'm. Qaysi oy ekan? Ha? Aprel. Aprel. Zot qanaqa? Keris. Вес chi? 4 kilo 700. Pulini qancha deyapsiz? 1 million kam bor. So'rashdimi? So'rashmabdi. Telefon nomerlari necha? 91 767 38 84. Bozoringizni 5 so'm. Ikki tula ekan. Вес necha kilo chiqadi? Вес i? 3 kilodan oshiq. Вес 3 kilo oshiq. Zotkaris. Qancha deyapsiz? Ha? Makiyoni bilan jupi 1 millionmi? Necha pul qildilar, hoji aka? Telefon nomerlari necha? 91 360 70 22 mi? 72 12. Bozoringiz bersin. Yoshiga to'libdi. Zot qanaqa buni? Haqiqiy toza shamo приводной. Haqiqiy toza shamo ekan. Вес chi? 104 kilo 300. 104 kilo 300. Ikkita yutgan, bitta necha qilgan. Pulini qancha deyapsiz? Ha? 1,5 million. 1,5 million ekan bu. So'rashdimi? Necha pul qilishdi? 400 500. 400 500. Ha. Telefon nomerlari necha? 90lik 90lik 790 790 66 50. 66 50 ha. Zo'r ekan, bozoringizni 5 so'm. Cho'jami bu? Cho'ja bu. Qaysi oy ekan? Aka, mana shu oyga xudo xohlasa yoshiga to'laydi. Zot qanaqa buni? Aprel. Вес chi? 5 kilo. Pulini qancha deyapsiz? 2 million kami bor. So'rashdimi? Bu ham mana shu akamlarniki ekan. Buni zot qanaqa? Zot qanaqa? O'zimizdan chiqqan ekan. Veschi? Qaysi oy ekan? Yoshiga to'lib 4 kilo ekan. Buni qancha deyapsiz? 1 million so'm kami bor. 93 93 lik mana shu ikkitasiga. 55 59. 93 lik 677 55 59. 59 bozoringiz bo'lsin. Bir tula? Zot qanaqa uka buni? Kerisi yuzchi? 4 kilo bor. 4 kilo bor. Pulini qancha deyapsiz? 700 ming? So'rashdimi? Telefon nomerlari necha? Ha, bozoringiz bersin. Qaysi oy cho'chasi bu aka? Qaysi oy ekan? Birodarimiz 100 kilo chiqadi. kelib qoladi. Pulini qancha deyaptilar? 500 ming kam bor. 500 ming kam bor. Makiyonichi? Yoki 300 kam bor deyapti. 300 kam bor. Cho'ja? Xo'ja, ikkalasi hamtani. Ham tani ekan. 973. 94 507 19 73. Bozoringiz bersin. Makiyon zo'r ekan-da. Hamtani ekan aka bular. Hamtanami? Qaysi oy ekan? Noyabrda chiqqan bular. Noyabrga chiqqan. Jupini 1 million debdi. Jupi 1 million. Visichi, visi. Ikkitasi 5,5 kilo 6 kilo atrofida. Ikkitasi, ha? Zot qanaqa bilan? Turkka shamol chiqqan. Turkka shamol ekan. So'rashdimi? Ha, so'rab turibdi. Telefon nomeri aytib yuboramizda. Sotilib ketadi telefon. Aytib yuboraver, 88lik 970 30 03 ha? Ha, bozoringiz bersin. Qaysi oy ekan? Mayskiy. Zot qanaqa? Vischi? 4 kilo bor ekan. Pulini qancha deyapsiz? Savdo qilayotganingizda, xarid qilayotgan Pulini. Nechi pul? 1 million so'm kam bor. Qancha qilishdi? 500 ming qilishibdi. Bozor ma'muriyati javob bermaydi. 555 06 60. 90 555 06 62. Bozoringiz bersin. Shaxsiy buyumlaringiz uchun Ha, zo'r ekan. Zo'r ekan. May 2 ekan. Zot qanaqa? Karas. Vischi? Visi bir 4 kilocha bor. Uzun uzun ekan oyoqlari ham. Ha? Puli 1 million kam bor ha. Nechi pul so'rashdi? Telefon nomerlari necha? Telefon nomeri yo'q ekan. Bozoringizni bersin. Bo'lachi ekanmi aka bu? Cho'janmi? Yo'q, 10 oylik. Ha? 10 oylik. 10 oylik. Zot qanaqa? Mares. Kares. Vischi? 4 kilo 400. 4 kilo 400. Qancha deyapsiz? 1 million. 450 ming qilishibdi. Telefon nomerlari necha aka? 91lik. 91lik 363 363 48 91lik 363 48 66. 66. Bozoringiz bersin.